Nozik ta'tilda shu sport bilan shug'ullanishadi. Masalan, ingliz tili, rus tili. Oromgohga borishadi. Karatega boradi o'rtanchisi. Kichkinasi bog'chaga, endi kattamiz endi. Oromgohlarga boradi. Keyingi oyiga xudo xolasa lagerga boradi. Semirxga boradi oromgohga. Mana aylanishlar. Hamma tog'larga chiqamiz. Buvisini ko'rib kelamiz. Hammasini aylanib, dam olib, oromgohlarga boramiz. Assalomu alaykum. Mana yozgi ta'til mavsumi ham boshlandi. Ta'til bolajonlarning muriqib dam olishlari, turli tuman tadbirlarda faol ishtirok etib, tashkilotchilik qobiliyatlarini rivojlantirishga imkon beruvchi eng yaxshi davr hisoblanadi. Bu vaqtda ularning eng sevimli maskanlaridan bo'lgan yozgi oromgohlar shoh-shodon kulgular bilan to'ladi. Yuqorida yurtdoshlarimizning bu vaqtda bolani qanday sog'lomlashtirish, hordiq chiqarish bo'yicha aytgan fikrlarini eshitdik. Albatta, har kimning o'z rejasi bor. Biz hozir yozgi oromgohlar tomon yo'l olamiz. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu bolajonlar poytaxtimizning Olmazor tumanidagi 28-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari. Yozgi ta'til mavsumi boshlanishi bilan ular jonajon maktabi quchog'iga o'quvchi bo'lib emas, balki ma'naviy hordiq chiqarish maqsadida kelishgan. Endilikda ular ta'til davrida ham ustozlari ko'magida o'zlari istagan to'garaklarda ishtirok etishlari mumkin. Bu yerda fan va sport to'garaklari, o'quvchilar o'z qo'llari bilan yaratgan qahramonlar asosida qo'g'irchoq teatri mavsum davomida bolajonlar ixtiyorida. Shunda kampir, eng davri shimarib, urvoqlarini qoqib, unlarini to'dalab, tuxumini solib, chiroyli qilib, bo'g'izoq pishiribdi. Kunduzgi oromgohlarga har yili kelaman. Unda har xil, bir-biridan qiziq to'garaklar bor. Masalan, karate, boks to'garaklari. Menga ayniqsa karate juda yoqadi. Bundan tashqari, raqs va to'quvchilik to'garaklariga ham dugonalarim bilan faol qatnashamiz. Nafaqat sport to'garaklari, fan to'garaklaridan ingliz, rus tili fanlariga qatnashamiz. Bizning navbatdagi manzil poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi 10-chi umumta'lim maktabi. Sinfxonalar o'quvchilar bilan gavjum. Ayniqsa kutubxona ularning eng sevimli maskani ekan. Ular badiiy asarlar bilan birga ensiklopediyalarni qiziqib o'qishmoqda. Chet el adabiyoti va ijodkorlar faoliyatidan hikoya qiluvchi muzeyda ham bolajonlar o'zlari qiziqqan ma'lumotlarni to'plashmoqda. Yaxshi, hozir hammasi rivojlangan, yaxshi, ovqatlari yaxshi, o'quvlari yaxshi, mashg'ulotlar. O'shanga keyingi oyga berishga gaplashib qo'ydik. Yaxshi fikrdamiz. Yaxshi fikrdaman. Juda ham yaxshi. Bolalarni haliga bekor yurmaslik uchun yaxshi o'ylab topishgan bu narsalarni. Bolalar uchun juda foydali. Menimcha yaxshi, yaxshi fikrdaman. Nima ko'rganmisiz? Sharoitlar bilan tanishganmisiz? Yo'q, yo'q, hali bor ko'rmadim naqa joyiga. Yoqadimizki kunduzgi oromgohmi?
Yurtimizda bolajonlarning maroqli hordiq chiqarishlari an'anaviy tarzda 1-iyundan boshlanadi. Respublikamiz bo'yicha bu yili jami 1172 bolalar oromgohlari, shu jumladan 194 ta statsionar, 978 ta kunduzgi oromgohlar tashkil etiladi. Xo'sh, bu kabi oromgohlarda qanday sharoitlar yaratilish nazarda tutilgan? Mutaxassisga yuzlanamiz. Otabek aytingchi, kunduzgi oromgohlarni tashkil etishda asosan qaysi jihatlarga amal qilingan? Albatta, bugungi kunda kunduzgi oromgohlarimiz 4 mavsumda amalga oshiriladi. Bizni bu 4 mavsumda amalga oshirish uchun ota-onalarimiz tomonidan o'zlarini farzandlarini ma'naviy, ma'rifiy tomonlama hamda sport to'garaklari, fan to'garaklariga berishimiz mumkin. Mana Toshkent shahrida 65 ta kunduzgi oromgohlar tashkil qilingan bo'lib, ulardan har bir tumanda ixtisoslashgan oromgohlarimiz mavjud. Asosiy badiiy ijodiyot yo'nalishlari bo'yicha texnik yo'nalishlar, o'lkashunoslik yo'nalishlari asosida bu ixtisoslashgan oromgohlarimizda farzandlarimiz bemalol qatnashishi mumkin. Mana siz o'zingiz mutaxassis sifatida o'sha oromgohlarni aylanib ko'rdingizmi? Albatta, sharoitlarimiz endi maktab qoshida ochilganligini inobatga olgan holda bu yerdagi bizani yuqori tashkilotlar bilan kelishilgan hamkorligimiz birgalikda bu yerdagi sport inventar ohida ajratilganligi, yetakchi murabbiylarimiz, sport murabbiylarimiz hamda yetakchilarimiz, yoshlar ittifoqi yetakchilari tomonidan birgalikda aziz o'quvchilarimizni, farzandlarimizni mazmunli dam olishlari uchun hamma shart-sharoitni yaratib bergan. Agar biz farzandimizni 3 oy mobaynidagi ta'til vaqtini hisoblasak, shundan 15 kunini yozgi oromgohlarda, qolgan kunlarni teatrlarda, muzeylarda, dam olish maskanlarida hordiq chiqarishlarini yaxshi bilamiz. Ammo aksar holatlarda ba'zi ota-onalar ayrim sabablarga ko'ra farzandini yozgi ta'tilini hech bir foydali ishga jalb etmasdan shundoq besamar o'tkazib yuborishadi. Xo'sh, bunga sabab nima? Endi o'zim ishlayman, ishlarni qilib o'tiradi uyda. O'qishga kitob o'qiyapti hozir. O'zi qiziqishlari bilan bir nima o'rtoqlashganmisiz? Nimaga qiziqadi? Fransuz tiliga qiziqadi. Ingliz tiliga qiziqadi. Yozgi ta'tilda ham o'sha to'garaklarga boradilar? Endi lagerdan keyin bu yil ko'ramiz-da, hali rejalashtirganimiz yo'q. Asosan biz o'qishga beramiz. O'sha rus tilini o'rganadi, ingliz tilini o'rganadi. Keyin har xil matematika fanidan boradi, 3-ta fanga boradi. Har yili shunaqa. Shu sport bilan shug'ullanishadi, faqat suzishga borishadi, suzishni yaxshi ko'rishadi. Iloji bo'lsa bularni ko'proq o'qishlar bilan to'garaklarga borish kerak. Biz ijtimoiy tarmoq orqali ham ota-onalarga farzandingizni yozgi ta'tilda hordiq chiqarishda nimalarga ahamiyat berasiz? 3 oy davomida bolaning yaxshi hordiq chiqarishi uchun nimalar qilish kerak deya savol bilan murojaat etgan edik. So'rovnoma natijasida ular quyidagi fikrlarni ta'kidlashgan. Shahnoza Qurbonboyeva: muzey, kutubxonalar, toza havoli bog'larga olib borish, sport bilan shug'ullantirish, hech bo'lmasa velosipedda uchishni ta'minlash, ertalab yugurish, farzandingiz bilan birga o'g'il bola bo'lsa agar futbol o'ynash, qiz bola bo'lsa, ya'ni ikkalasi bilan ham yugurish, gimnastika, suzish, birga kitob o'qish va muhokama qilish kerakligi haqida fikr bildirganlar. Yana bir yurtdoshimiz o'z fikrlarini qoldiribdilar. Biz raqamli davrda yashayapmiz. Bu yerda kompyuterlar, smartfonlar va planshetlardan foydalanish hayotimizning muhim qismiga aylanib bormoqda. Hatto farzandlarimiz ham shu vositalardan keng foydalanishmoqda. Vaqt o'tishi bilan bolalar ko'proq texnik bilimlarga ega bo'lib, ular sevimli texnologiyalarning negizini o'rgana olmasliklari uchun hech qanday sabab yo'q. Demoqchimizki, bolalaringizga yoshligidan dasturlashni o'rgata boshlang. Bu kelajakda farzandingiz o'z sohasini tengsiz vakili bo'lishda yordam beradi. Texnologiya taraqqiyot belgisi degan fikrlarni qoldirganlar. Yana bir ham yurtimiz Jo'rabek o'z fikrlarini qoldirganlar. O'ylashimcha yozgi ta'tilni 11 sinfgacha bo'lgan yoshdagi farzandlarni 3 qismga bo'lib o'rganishimiz kerak. Masalan, 5 sinfgacha bo'lgan bola sportning hamma turi bilan shug'ullanishi mumkin emas. Bu sport strukturasi bo'yicha ham to'g'ri kelmaydi. 5 sinfdan 9 sinfgacha bo'lgan bola qiziqishlari yoki yoshi jihatdan majburiyatlari boshqacharoq. 10-11 sinfdagi bolalar faqat talaba bo'lish yo'lida izlanish, bilim oshirish bilan band bo'lishadi. Aytmoqchimanki, ularning rejasi shuni talab qiladi. Yana bir yurtdoshimiz Mashrabxon Umarova ham o'zining samimiy fikrlari bilan o'rtoqlashgan. Salom. Avvalambor bolalarga ta'til berishdan maqsad ularning miya faoliyatiga biroz dam berishdan iboratdir. Ularni ko'proq aqliy mehnat bilan emas, balki jismoniy mehnat bilan band qilishimiz zarur. Sababi jismoniy mehnat insonni komillikka yetaklaydi. Ota-ona farzandini kun tartibini to'g'ri tashkil etishi va nazoratdan chetda qoldirmasligi kerak. Oromgohlarga borishi,
tog'li joylarda sayohat qilishi, o'zi qiziqqan to'garaklarga borishi zarur deb o'ylayman. Bu mening fikrim deya o'z fikrlarini yakunlaganlar. Fikrlar, qarashlar turli tuman. Ko'pchilik ota-onalar farzandini bu davrda ko'proq bilim olishini, qo'shimcha to'garaklarga ishtirok etishini xohlashadi. Xo'sh, bu qanchalik to'g'ri? O'zi 3 oy ta'til davomida bola qaysi payt kitob o'qishi yoki bo'lmasam qaysi payt ota-onasiga ko'maklashishi, umuman yozgi ta'tilda o'quvchi qaysi payt tortiq chiqarishi mumkin? Biz bu borada maktab psixologlarining tavsiyalariga quloq tutamiz. Mavzuda aytingchi, 3 oy davomida yozgi ta'tilda bolajonlar qanday hordiq chiqarishlari lozim? Ularni mazmunli hordiq chiqarishi yangi o'quv yilida qanchalik ta'siri bor? Haqiqatan ham o'quvchilarimiz yozgi ta'tilga chiqqandagi o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, demak, o'quv jarayonida bola o'sha ruhiy jismoniy tomondan toliqqan bo'ladi. Demak, bu sog'lomlashtirish davri, ta'til davri o'sha bolada o'sha ruhiy jismoniy toliqishini yana tiklab, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonini amalga oshirishda iborat bo'ladi. Endi bu davrda albatta bolalarimiz oromgohlarda, ta'tilda dam olishlari mumkin. Undan tashqari oilalarda ham bolalarimiz ta'til davrida dam olishlari mumkin bo'ladi. Ana endi bu ta'til davrida bolalarimizni ta'tilini mazmunli tashkil etish eng asosiy o'rinda birinchi navbatda o'sha ota-onalarimizga taalluqli bo'ladi. Undan tashqari mana oromgohlarda esa o'sha maktab ma'muriyati, o'sha jamoasini tashkil etishiga qaratilgan bo'ladi. Endi bolalarimizni dam olishlari asosan o'shalarni yoshiga qarab turib ta'til davrini tashkil etsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Jumladan, masalan, boshlang'ich sinf o'quvchilarimiz, 1-4 sinf o'quvchilarimiz, undan keyin 5-8 sinf o'quvchilarimiz. Undan keyin esa mana hozirgi kunda 9-11 sinf o'quvchilarimiz albatta ta'til davrini o'sha yoshiga qarab tashkil etsak hamda qiziqarli bo'ladi, hamda bolalarga mazmunli bo'ladi deb o'ylaymiz. Jumladan 1 sinfdan 4 sinfgacha bo'lgan bolalarimiz, yoshdagi bolalarimiz asosan o'yin qaroqroq bo'ladi. Shuning uchun ko'proq ularni ta'til davrida o'sha mazmunli o'yinlarga qaratib turib, bolalarni har tomonlama rivojlanishiga, ularni aqliy tomoni shakllanishiga, xotirasi, tafakkurini rivojlantirishga qaratilgan o'yinlar bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi 5 sinfdan boshlab esa bolalarimizda albatta o'sha biror bir kasbga qiziqish paydo bo'ladi. Undan kattaroq sinflarga borganda albatta o'sha fandagi yo'nalishlarga qiziqish paydo bo'ladi bolalarimizda. Mana shularni e'tiborga olgan holda ota-onalarimiz bolalarni kun tartibini shunga yo'naltirgan holatda tashkil etsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Muhayyo opa, bizga ota-onalar ham savol bilan murojaat etishgan. Farzandim bu yil 10 sinfni tamomlaydi. Ta'til paytida tayyorlov kurslariga borgani ma'qulmi yoki hordiq chiqarish kerakmi? Bu borada qanday maslahat berasiz? 3 oylik ta'til paytida psixolog tomonidan tavsiya beramizki, repetitorga bermaganlari ma'qul. Chunki miyaning ishchanlik qobiliyati shu paytda, ta'til paytida pasayadi. Bularni yaxshisi shu bolalarni o'zini qiziqqan biror bir kasbga yo'naltirish kerak. Hozirgi kunda juda ham kasbkorlar juda ko'p, hunarmandlar ko'p. Har qancha hunar o'rgansa ham hech qachon ziyon qilmaydi. Qizil bolalarni ham, o'g'il bolalarni ham bir hunarmandlarga biriktirib qo'yish kerak. Endi ularni shunday kun tartibini tuzib berish kerakki, masalan, qaysi paytda o'sha hunarmandlarga borish kerak yoki qaysi paytda ular hordiq chiqarish kerak. Albatta, buni ham ota-onalar o'zini zimmasiga olish kerak. Bolani qiziqishini bilish kerak, o'zini farzandini, qizini qiziqishini bilish kerak. O'sha qiziqishiga qarab turib, to'g'raklarga javob qilish kerak. O'smirlik yoshidagi bolalarga qanaqa to'g'raklar ko'proq to'g'ri keladi? Shu o'g'il bolada ham, qiz bolada ham o'tish davri bo'ladi. Shu o'tish davrida bolalarimiz o'jonroq bo'lib qoladi, o'zini aytganini qilishga xohlab qoladi. Keyin o'zini fikrini ma'qullashga harakat qiladi. Ota-onalar farzandlariga nisbatan do'stdek bo'lish kerak. Demak, do'st bir-biriga qanaqa munosabatda bo'lsa, ota-ona ham xuddi mana qizlarimizga biz onalar, otalar o'g'il bolalarga do'stdek bo'lib turib, o'sha jarayonga jalb qilishdi. Birinchi navbatda o'zimiz o'rnak bo'lishimiz kerak. Mavzuda bu kabi yigit-qizlarimizga, uka singillarimizga bir tavsiya berishingiz kerak. Umuman ular to'garakka qiziqmaydi. Ota-onalar nima qilish kerak bu bo'yicha? Qanday maslahat berasiz?
Aslida bolalarimizni qiziqmaydigan bolani o'zi yo'q. Qanaqadir kasbga yo'naltirgan yoki fanga qiziqishi bo'ladi. Lekin biz shuni ota-ona sifatida hamda maktab o'sha rahbari yoki maktabda o'qituvchilari shuni ilg'ay olish kerak. Har bitta bolada iste'dod qobiliyat bo'ladi. U qanaqadir bir kichkina miqdorda bo'lsa ham, lekin uni to'g'ri yo'naltirish albatta o'sha kattalarning zimmasiga yuklatilgan. Kerak bo'lsa o'sha bolalar bilan birga borib to'garakda birga shug'ullanish kerak. Ota-onalar aynan. Aynan o'sha to'garakka qiziq yaxshi tomonlarini, hayot ertaga kerak bo'ladigan tomonlarni biz bolalarga farzandlarimizga tushuntira olishimiz kerak. Kelajakda mana shu to'garakka kelib shu hunarni o'rgansa yoki shu fanda chuqurroq bilimga ega bo'lsa, demak hayoti davomida o'sha asqotishini yoki bo'lmasam hayoti davomida shuni qaysidir joyi kerak bo'lishligini o'sha bolalarimiz fikriga biz singdira olishimiz kerak deb o'ylayman. Ana shundagina biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishamiz. Demak, o'sha bolalar bilan hamkorlikda qilgan ishlarimizning natijasi kelgusida o'zini mevasini beradi deb o'ylaymiz. Mavdapa shu o'rinda men ham qo'shimcha qilmoqchiman. Bilishimcha o'sha paytda ota-onalar birga borib shug'ullanish kerak dedingiz-ku. Aynan o'sha paytda bolani qobiliyatini ko'rib, uni harakatini ko'rib, ota-ona yaxshigina rag'batlan berish kerak. Rag'batlantirgandan keyin o'zidan qiziqishni boshlaydi. Farzandlarimiz kichkina qilgan mehnatini ham albatta rag'bat olgandan keyin u faqatgina farzandlarimiz katta odam ham baribir qanaqadir rag'bat olsa, e'tibor olsa, o'sha mehnatiga, o'sha nimasiga berilayotgan bahoni ko'rib, yana ham harakat qiladi shu narsani yaxshiroq qilishga. Demak, bu narsa albatta shakllangan bo'lishi kerak. Har bitta yaxshi qilingan mehnatni orqasida rag'bat bo'lishi kerak. Muhayyopa aytingchi, bu davrda, ya'ni 3 oy ta'til davomida o'quvchilar qaysi payt ota-onalarga yordam berish kerak, qaysi payt kitob mutolaasi bilan shug'ullanish kerak va qaysi payt ma'naviy, mazmunli hordiq chiqarish kerak? Bu bo'yicha qanday tavsiya berasiz? Har bitta ota-ona o'zini farzandiga kun tartibini mazmunli tashkil qilishga amaliy yordam ko'rsatish kerak. Masalan, kichik boshlanish sinfdan oladigan bo'lsak, boshlanish sinf bolalari hali kun tartib tuzishni unchalik bilmishmaydi ular. Shuning uchun ota-onalar ularga yordam bergan holda masalan, qaysi paytda ular dam olish kerak, qaysi paytda o'ynash kerak, qaysi paytda kitob o'qish kerak, shuni tuzib berish kerak. Yuqori sinf o'quvchilari esa o'zlari mustaqil o'zlariga kun tartib tuza oladilar. Buni misol qilib oladigan bo'lsak, masalan, miyani bizda psixologik tilda miyaning ishchanlik qobiliyati bor. Miyaning ishchanlik qobiliyati asosan kunning birinchi yarmiga to'g'ri keladi. Shu kunning birinchi yarmida qancha ko'p axborotlar berilsa, shuncha axborotni tez qabul qila oladi va xotiraga uzoq muddat saqlanadi. Kitob o'qishlarni kunning birinchi yarmiga to'g'ri kelgani ma'qul. Chunki o'qigan narsalar uzoq muddat xotirasida saqlanib qoladi va uzoq yillar esdan chiqmaydi. Tush paytida esa dam olishni rejalashtirganlari ma'qul. Ota-onalarga yordamni kechki paytga qo'ysak bo'ladi. Chunki oilaviy jamoat jam bo'ladi. Oilaviy jamoat jam bo'lgandan keyin o'sha ota-onalarga yordamni o'sha paytda rejalashtirgan ma'qul. Shuningdek, shanba yakshanba kunlari bor, dam olish kunlari. Mana shu shanba va yakshanba kunlari ham ularni shu oilani o'zaro ahilligi, ota-onalarga yordam, hurmat tariqasida bolalarga shanba yakshanba kunlari ham ishni taqsimlasa, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Ta'til davomida nafaqat uy yumushlariga yordamlashish, balki oilaviy bir hordiq chiqarishlar uchun mana hozir ziyoratgohlar bor. Ziyoratgohlarga birgalikda bolalar bilan ziyoratlarga chiqsalar, ular ham tarixiy yodgorliklar, ham o'zimizdan oldin o'tib ketgan avlodlarimizga hurmat, ishonch ham vatanimizga bo'lgan muhabbat bolalarga uyg'onadi, ham oilaviy iliqlik paydo bo'ladi. Ham bir-birini o'zaro tushunish degan narsalar paydo bo'ladi. Shuning uchun hech bo'lmasa oyda bir marta ota-onalar mana shunaqa ziyoratgohlagami yoki bir muzeylagami yoki bir konsertlagami bir joylarga shunaqa narsalarni tashkil qilish kerakki, bolalar o'zaro bu ahil inoqlik yo'qolmasligi uchun shunaqa narsalarni tashkil qilishni tavsiya qilgan bo'lardim. Mavdap aytingchi, o'quvchilarni kitob mutolaasiga qiziqtirish uchun asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Keling, Malijon, bu savolimizga yaxshisi kutubxonashunoslik bo'yicha mutaxassisimiz Shohida opam javob bersalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, Shohida. Xush kelibsiz. Rahmat. Shohida opa, aytingchi, 3 oy davomida, yozgi ta'til davomida o'quvchilarni, umuman bolajonlarni kitob o'qishga qanday qiziqtirish mumkin? Bu bo'yicha qanday tavsiya berasiz? Chunki ko'pincha ota-onalar bu vaqtda bolasini
aqliy mehnatdan ko'ra jismoniy umuman hordiq chiqarishga ko'pincha yo'naltirishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Bilasizmi, hozirgi kunda o'quvchini kitobxonlik madaniyatini shakllantirishda kitobxonaning o'rni juda ham katta. Sababi hozir men o'ylaymanki, ota-onalarni ham, maktab ma'muriyatini ham, ayniqsa kutubxonachi xodimlarning oldida turgan eng dolzarb masalalardan biri o'quvchi kitobxonlik madaniyatini shakllantirish deb o'ylayman. Lekin bu borada maktab bilan, ya'ni kutubxona bilan ota-ona hamkorlikda ish olib borish kerak. Ota-ona bilmasligi mumkin bo'lgan qanaqa kitob o'qishini, lekin kutubxonachi biladi. O'quvchi kutubxonaga murojaat qiladi. Qanaqa kitob uni qiziqtirayotganligi. Maktab kutubxonachi bo'lsa, bolaning yoshiga qarab kitob tanlashga yordam berish kerak bo'ladi. O'quvchi masalan, ma'lum bir vaqt maktabda bo'lsa va asosiy qismini uyda, ota-onasini oldida o'tkazadi. Men shuni xohlagan bo'lardimki, ota-onalarimizga farzandlariga yangi chiqqan mana bu planshet, oxirgi rusumli telefonlar emas, kerakli kitoblar sovg'a qilinsin. Kitoblar sovg'a qilinsin, o'sha kitobni o'zlari ham o'qishsin. Ana shu kitobni o'qib, ota-ona oilasida bahs-munozara qilinsin. Savol-javoblar qilinsin shu borada. Kitob insonni hech qachon charchatmaydi, qaytanga rag'batlantiradi. Mana shuncha hozir hamma maktablarda ham sog'lomlashtirish oromgohlari tashkil topadi. Bu yerda har bitta ana shu maktab oromgohlarida kitob ko'rgazmalari tashkil etiladi. Har xil o'yinlar tashkil etiladi. Har xil kitob viktorinalari tashkil etadi. Ulardan ertaklar qirg'og'i, men sevgan adabiy qahramon, sen qaysi ertak qahramonni yaxshi ko'rasan, savob-javoblar diskussiyasi bo'lib o'tadi. Nima, qachon, qayerda degan o'yinlarimiz bor. Bunda albatta o'zbek udumlariga biz murojaat qilamiz. Kitob hech qachon charchatmaydi. Bola hech qachon kitob qo'lidan qo'yish kerak emas deyman. U faqat bolani qiziqtirish kerak. Bitta shu kitob ko'rgazmasini o'zi shunaqangi bir bolani qiziqtirish kerakki, o'sha kitob ko'rgazmasi orqali kitob bolani o'ziga chaqirish kerak. Kel, ol, meni o'qi deyish kerak. Ana shu bola shu kitobni o'qib sherigini ham chaqirish kerak. Kel, o'rta yoki dugonajon, kelsan shu kitobni o'qib ko'rgin. Mana mana shu jihatlari sanda ekan. Mana jihatlari menda ekan degan savolni bola bir-biriga berish kerak. Shaxsan o'zim ukasingilarimizga yozgi ta'til davrida ham ota-onalarning uy yumushlariga yordam berishlarini, kitob mutolaa qilishlarini, o'zlari istagan to'garaklarda faol qatnashishlarini va vaqti-vaqti bilan mana bunday sayrgohlarda maza qilib sayr qilishlarini istab qolgan bo'lar edim. Barchangizga mazmunli va maroqli hordiq tilaymiz. Yana ko'rishguncha.